Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Yana bitta obyektimiz tugadi. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli chiqdi. Ko'rib bir baho berib qo'yasizlar, akalar. High fasonida qilingan perilamiz. Juda ham chiroyli chiqdi, 2,5 2,5 profilimizda. Manzilimiz, akalar, Yoqishloq shaharchasidamiz. Juda ham chiroyli chiqdi. Ozgina chalishimiz qolib ketuvdi, keldik. Xudo xohlasa. Ko'rib bir baho berib qo'yasizlar. Kimga shunaqa fasonlar kerak bo'lsa, vodiy bo'ylab xizmatdamiz. Eng arzonida o'zimizda, akalar. Bu zanglamas metall. Best materialni ishlatamiz. 10 yil garantiyasi bor, 2 yil servis xizmati bor. Zanglamasligiga 10 yil garantiya beramiz, akalar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Vodiy bo'ylab xizmatdamiz. Ko'rib bir baho berib qo'yasizlar, akalar. Juda ham chiroyli chiqdi. Akalar, xizmatdamiz. Uyda ko'rkiga ham juda ham bir tushdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, vodiy bo'ylab xizmatdamiz, akalar. Aloqaga chiqa olasizlar, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Salomat bo'linglar.